tog' o'rtasida mashinani balon teshildi. Sizlarga bitta lifhak ko'rsataman. Qani ketdi, telefonni olaman. Qaranglar. Mana mana bunaqa naburchi agar o'zingizlarda bo'ladigan bo'lsa, как раз zo'g'amiz. Mana akkumulyatorga plus minusini ulaysizlar. Balon mana dam qo'yib yuborgan. Ko'rishingiz mumkin. Shuni mana knopkani bosamiz, hozir mana. Bosib yubor, Sergey. İşliydi hozir. Bormi? Ketdi. Qaranglar, hozir o'zi to'ldirishni boshlaydi. Sekin to'ldiryapti hozir. Balon ko'tariladi hozir. Videoni uzmayman, agar qiziq bo'lsa oxirigacha ko'rsangiz zo'r bo'ladi. Kechqurun shunaqa vaziyatga tushib qolsanglar, mana o'zining fonarlari ham bor. Buni xolasanglar, perekrutilga ham ulab qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu joydan shuni olasizlar mana. Perekrutilga ham ulab qo'ysanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa qilib to'ldiraverasizlar damini. Agar orqa balonlarga yetmay qoladigan bo'lsa, mana bu shuni urib, mana buni o'zini shlankasi bor. Agar balonni yamashib biladigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, mana balonni sirasi yamaversanglar bo'ladi. O'zining hamma instrumenti bor komplektida. Bu nafaqat mashina uchun, koptoga, velosipedga, mana buni bildinglarmi, igolka, koptoniki. Bemalol basselaga ham ishlatsanglar bo'ladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shunaqa instrumentlar bizaning do'konga kelib urasizlar. Pastda nomerlar qoldiraman, telefon qo'rasizlar. Sog' bo'linglar.